Valijon aka chaqirganlik divan degan shou edi. Xullas yo'q bo'lib ketdimi, bilmayman nima bo'ldi. Bu video chiqib ketdi, keyin kommentariyalar yozildi, PR bo'lmapti, bunaqa bo'lmaydi. Jurnalist bo'ldi, etika qani, estetika qani. Xullas hamma o'sha istoriyada yozganlarga Valijon Shamshidni attak o'zim ham kaltak ham yeb oldim. Ko'rsatuv xudo xohlasa ertaga soat 8:00 da efirga ketadi. Hech qanaqa PR yoki bir-birini ko'rsatish emas edi, haqiqatda bo'lgan voqea edi. Barchaga assalomu alaykum azizlar. Siz YouTube olamida Sanjar Time kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi video roligimiz internetda hozir shov-shuvlarga sabab bo'layotgan tema, ya'ni Valijon Shamshiyevning janjali. Valijon Shamshiyev intervyuda janjal qildi. Valijon Shamshiyev nima bo'ldi? Xuddi shu temani ozgina men sizlarga yoritib berishga harakat qilaman. Albatta kanalimizda podpisatsiya bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bo'ling, like bosing videoga, albatta ushbu video rolikka o'z izohingizni, o'zingizni, fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Qani unda men video roligimni boshladim. Albatta kanalda rozgirish ketmoqda. Ushbu rozgirishda 3000 ta biletimiz bor. Biletlarimiz 1000 rubldan. Rozgirishda 68 ta o'rin bor. Undan 4 tasi mashina, 19 tasi telefon, 45 tasi konvert ichida 5000 rubldan pullar. Albatta podrobniy informatsiyalarni bilish maqsad bo'lsa, shu kanaldagi bundan oldingi video rolikka o'tamiz, ko'ramiz va batafsil ma'lumotlarni bilib olamiz. Va albatta o'yinimiz sentyabrni 5-6'larga uju oyun otib boladi. Çünkü de hazırda bizning biletimiz juda zor ketyapti. Uju 800-cemte biletimiz qolgan. Shoshiling dostlar, şu 10 kunda ichida oyun bo'lib o'tadi. Xo'p dostlar, endi men sizlarga Valijon Shamshiyevning janjali haqida ozgina obzor qilsam. Albatta bu obzorimizda mendan negativ bo'ladi. Pozitivni emas. Chunki uje 50 ga kirib qolgan akamiz, amakimiz, uje yoshlari o'tib qolgan bivshi sportsmenimiz qilgan ishlari. Hozirda kichkinagina video rolik qo'yib beraman. Uje bu video rolikni millionlab odam ko'ryapti. Uje bilaman bo'ldi, nima bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti. Hozir men sizlarga ushbu video rolikni qo'yib beraman. Javob berish xohishingiz. Malika savolim beraman. Bo'lmasa men to'xtataman sekin. To'xtatish. Yo'q, Valijon aka, nimaga to'xtatdingiz? Sabab nima to'xtatishingiz? Yo'q, bo'p, hopma. Xo'yo, gap ishonishda emas. Savolingiz qani, manasi. O'sha oldingi holatingizni yo'qotgansiz, hozir umuman noldasiz. Biroq bir sport. Oldinga qarab gapir. Valijon aka deyapman. Voy, o'zingizni bosib oling, aka, ozgina. Nima yo, o'zim bosishim kerak. Sal, men senga aytdim, o'chirib turing. O'chirib turing. O'chirmay ko'rsa hamma bilsin. Nimani bilsin? Bilsinmi? Men ham sportga shug'ullanganman. Tur, turing. Turoningdan, turoningdan shug'ullaning bo'lsa. Turoningdan dedim. Tur dedim. Urmayman urdim. Tur. O'zingizni bosib oling hozir. Tur dedim. Yo, men senlarga normalni aytdim, soatni normalni savol. Shu senlar buzyapsan-da o'zi. Nimani buzyapman men? Uka, sen aralashmay tur, yo? Nimani buzyapman? Tavirani o'chirib turing, nimani buzyapman? Nimani buzyapman? Gaplashdim, misol uchun, deb bunaqa savollar bermanglar dedim menga. Haqiqatmi? Haqiqat oshkora gapiriladi. Valijon aka, haqiqat oshkora gapiriladi. Ko'rdingizmi? Haqiqat bu, chidamayapsiz, ko'zingiz chidamayapsiz. Yo'q, men haqiqat bilsin. Nima? Yo, nima nimaga chidamayman? Xarakterim ko'rsin mana. Hamma ko'rsa xarakterim. O'tdi, qarach. May salomat bo'ladi. Ko'rib turgan video roligingizda qayta savollar uchun janjal kelib chiqqan. Odatda nima desa bo'ladi? Hatto 2ta 18 ga to'lgan musoq ko'zi qonga to'lib urushaman deb turgan bolalar ham bunday savollarga bunday agressiv harakat qilmaydi. Va pervaq. Endi va tarix buni men PR deb atayman. Chorni PR O'zbek show, ya'ni aktyorlar, aktrisalar, showmen, ya'ni qo'shiqchilar, endi qivizichilar o'sha, ya'ni kulgu ustalariga ham
bu narsa o'tibdi. Qari bundan bir oy yoki 2 oy oldin Mirza teatr kanalida Valijon Shamshiyevning janjal degan videosi chiqqan edi. Ko'rib turgan videoingiz 1 million 400 mingta prosmotrga erishgan. Va albatta bundan Valijon Shamshiyev mazza qilib, xuddi shunaqa PR'da yana propuskayt qilaman degan. Albatta do'stlar, endi sizlarga bitta narsani aytib o'taman. Ushbu video rolik juda ko'plab muhokamalarga sabab bo'lyapti. Kimdirlar bu narsaga ishonyapti. Kimdirlar esa buni PR o'rnida ko'ryapti. Hozirgi kunda ushbu insonlarni izidan bizi o'sha endimdek yonayotgan blogerlar ham xuddi shunaqasiga intervyularga borib, o'zidan janjalchalarni yasab, oq qilaman, ko'k qilaman, men sen bilan urushaman, yur ko'chaga degan temalarni chiqarib, bu PR qilishyapti. PR esa ko'z bo'yamachilik, ya'ni ekran qarshisidagi bizni, sizni, uni, buni tomosha qilib turayotgan odamlarni prosto qulog'iga lapsha ilish bo'ldi, boshqa hech narsa emas. Do'stlar, sizlardan iltimos qilardim, bunaqa video roliklarga vobshe ishonmanglar. Hammasi bular yolg'on. Yolg'on, prosto yolg'on. Yana bitta faktlar ko'rib turgan mana Bahay va Valijon akaga bir bilmayman ikkita keladigan bola la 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 qilyapti, ko'tiga bir tepsa yiqilib qornini ushlayapti. Где смысл mana video rolikni ko'rib turibsiz, ko'tiga bir tepyapti, qornini ushlab yotib olyapti. Bu yerda haqiqatan hatto urilmagan. Haqiqatan hatto urilmagan. Orqasidan kelib ushlayapti, bitta yiqilsa tayiga tushib qolyapti. Где логика? Xo'p, agar ko'chaning odami bo'lganda, Valijon aka sportsmen, agar uraman desa, haqiqatan uraman desa, nimalarida o'zini teatrlarini o'sha qivizi, mavazi qilganlarida oyoqlarini ko'tarib tepgan videolari bor. Xuddi o'shnaqasiga tepardi, haqiqatan yuziga tepardi. Mandandiki o'zini ko'rgan yaxshi undan ko'ra, bunaqasiga jiyanimga o'xshab tepib. Albatta do'stlar, men bu akani, ya'ni Valijon akani ustidan kulish niyatim yo'q. Faqatgina meni asabim buzilgani, shto xalqni aldayotgani. Shu xalos. Oddigina PR qilaman deb ertaga gruba gapirganda keti ochilib qo'ygandan keyin xalqni oldida sharmanda bo'lib qolishlari amri mahol. Shuning uchun ham video blogerlar, shoumenlar, qizichilar hammaga PR'ni yig'ishtiringlar. O'zbek YouTube'i to'lka tak o'zi o'zbek auditoriyasi, o'zbek shoumen, aktyor va hammasi mana shu PR orqasidan. Bu 100%. Chunki mana Abbasmonovni gapirish kerak, to'g'rimi? Abbasmonovni gapiraman. Sanjar kim mana Sanjay laqabi bilan Sanjar akamiz bor-ku, qo'shiq aytgan inson. Shu insonning PR'i, ya'ni sneakersni maqtab, magazinda "O, men janjal vatamatta qilib, ertasidan voy do'stlarim, bu prosta sneakers reklamasi edi, qisqa malometrajli tarqalib ketibdi" deb turib, sekin orqasini shou bilan yopib qo'yishdi. To'g'rimi? Albatta bu ham PR edi. Yana bitta aktyorimiz bor, to'g'risi bilmayman, shu kino jarayonida tomog'idan bo'g'adi, qizdi, короче, dedi, xiyonat, bir narsa ham dedi. Tipa meni chestimga teging, men bunaqa gapni men ko'tara olmayman degan qilib turib, keyin "Ha, yomon bo'lmadimmi? Dudum sudum" degan videosi keyinchalik chiqdi. Xalq, sizlar to'g'ri tushuninglar, bu kino men bo'layotgan jarayonni tarqab ketdi degan gap so'zlar bo'ldi. Xuddi shunaqasiga Valijon akamizni ham mana bu narsasi PR. Do'stlar, albatta xulosa o'zingizdan, prosta bu narsa ko'p muhokamalarga sabab bo'layotganidan va aynan YouTube sferasida bu narsa juda shov-shuv bo'lib ketganidan ushbu video rolikni menga ko'pchilik tashlab, shu video rolik haqida nima deysiz, o'zingizni fikringiz, albatta sizda hamisha trend birinchi o'rinda chiqardi, nega buni chiqarmadingiz deganida, birinchidan yoshini qaradim. Ikkinchidan bu yerda bo'layotgan multfilmga bir kulgim keldi va shuning uchun men video rolik chiqargim kelmayotgan edi va bugungi kunga kelib uchun yana video roliklari chiqyapti, yana o'sha narsani davom ettirishyapti, bir-birini gapirishyapti. Короче, besmyslenni narsalar, faqatgina bundan PR ishlashyapti, xolos. Albatta sizlar bu narsaga aldanib qolmanglar do'stlar. Sizlar bilan hamisha har doimgidek kamina Sanjar bo'ldi. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha do'stlar, xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.
Men o'zim shunday tiklamayman da.